Yoshlikda qahramonlar kinoda, shunaqa bo'lolarmikan odam. Plashi hilpirab uchar samoda, ular bizni asraydi balodan. Mushaklari ko'rinardi toshdek, menimcha dadamdan ham kuchli. Ko'zidan nur sochardi quyoshdek, yuta olmaydi hatto Bruce Lee. Kattaroq bo'lib izladim ularni, kinolardagi qahramonlarni. Ularga yordam bersam bo'lardi, men bilardim ko'plab yomonlarni. Izladim plash taqqanlarni, savlatli gavdalilar ichidan. Ko'rdim juda kattalarni, hech kim kuchli emas u darajada. Osmonda ham uchmadi kimdir, ko'zlardan ham olov chiqmadi. Demak qoldi ular yoshligimda, balki bordir qandaydir hikmati. Hayot xuddi yo'qotdi rangini, axir qahramonlarsiz qiyin. Bir xil kunlar bo'lmaydi yangilik, kerak qahramonlar sizga ham. Atrofda oddiy odamlar to'la, bajaradi har kuni bir xil ishni. Ular toza qiladi-ku yo'lim, men bilaman faqat kir qilishni. Oddiygina kiyimlarda ular, ba'zan xalat, ba'zida uniforma. Aslida chin qahramonlar-ku shular. Shuncha yillar yashadim shuni ko'rmay, belini ayamay sovuqlarda ishlaydi qilmasdan kinoya. Ular yurmasa ham sovuqlarda bizni har kun qiladi himoya. Bildim dadamni charchagan qo'llari, qaytdagi vandamnikidan ham zo'rroq. Yaxshilab ko'rsam hayotda to'larang va kerak emas buning uchun zo'rroq. Qahramonlar yonginamizda, har kuni qilishadi bir xil ishni. Ayamay tunu tongini bizdan, ulardan o'rgan sabr qilishni. Qahramonlar plash kiymas ekan, ular kuchli emas pahlavondek, bu oddiy odamlar oddiy emas ekan. Ular chinakam qahramonlar. Qahramonlar otalar. Qahramonlar onalar. Sizga berib qanotini, bag'ishlab hayotini. Asli qahramonlar o'shalar. Qahramonlar otalar. Qahramonlar onalar. Sizga berib qanotini, bag'ishlab hayotini. Asli qahramonlar o'shalar. Ular o'z ishini qiladi, katta pullar kutmaydi. Ularni ishlari ko'rinmaydi, to'plamaydi like. O'z burchini o'ylab o'zini hech ham o'ylamaydilar. Ular haqida qo'shiqlar ham juda kam aytilar. Ular tinmay ishlaydi oilasini asrash uchun hafta. Ular tinmay ishlaydi operaman deb kitob daftar. Ular uyim joyim deb 6 kun ishlaydi har hafta. Ular sovqotadi oilasi qolmasin deb zaxta. Hammasi yaxshi deb, qolmasa ham ide o'zini gapdi deb qiladi jim. Kichkina kattaga doim xizmatdaga, biladi baxtimga bir kuni qaytishini. Zor emas maqtovga, machmas vaqtiga, yo'li aniq buni 100% shu ayon. Bu zamon shu chinakam qahramon, axir kino emas bu hayot. Qahramonlar yonginamizda, har kuni qilishadi bir xil ishni. Ayamay tunu tongini bizdan, ulardan o'rgan sabr qilishni. Qahramonlar plash kiymas ekan, ular kuchli emas pahlavondek, bu oddiy odamlar oddiy emas ekan. Ular chinakam qahramonlar. Qahramonlar otalar. Sizga berib qanotini, bag'ishlab hayotini. Asli qahramonlar o'shalar. Qahramonlar otalar. Qahramonlar onalar. Sizga berib qanotini, bag'ishlab hayotini. Asli qahramonlar o'shalar. Yoshlikda qahramonlar kinoda, shunaqa bo'lolarmikan odam. Plashi hilpirab uchar samoda, ular bizni asraydi balodan. Mushaklari ko'rinardi toshdek, menimcha dadamdan ham kuchli. Ko'zidan nur sochardi quyoshdek, yuta olmaydi hatto Bruce Lee. Kattaroq bo'lib izladim ularni, kinolardagi qahramonlarni. Ularga yordam bersam bo'lardi, men bilardim ko'plab yomonlarni.